Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Navbatdagi universal дробилка miz tayyor bo'ldi. Jizzax viloyatiga ketyapti. Klientimiz raqamlari 93 83 raqamlari. Bu universal дробилка miz xashe va donli mahsulotlar uchun mo'ljallangan. Xasheni o'zi tortib kirib ketadi. 12 talik xavfsiz pichoq. Qo'lingiz bilan bosish shart emas, o'zi tortib kirib ketaveradi. Bu mahaviy bas, mahaviy og'ir bo'ladi, shuning uchun mahaviy yasamaymiz. Bu yengilroq. O'sha ключ ko'tarishingiz bilan сразу 3000 оборот ga chiqadi. Makka, don, tariq, donli mahsulotlarni ham, xashakni ham chiqaraveradi. Bu mis motorligimiz 2 million 700 ming so'm. Доставка si viloyat markazlarigacha bepul. Voltmetrlari hamma yog'i bor, 220 ga ishlaydi. Qizisa o'zi o'chib qolaveradi. Motorga нагрузка kelmaydi. Включатель lari bor, o'zi o'chadi. Hop, balonli. Shuni alyuminligi bor. Alyumin 3 kilovatli alyuminimiz 2 million 300 ming so'm. U ham доставка si bepul viloyat markazigacha. Hozir mana xashak chiqarib ko'rsatamiz. Hop. Yana 3 xil setkasi bo'ladi. Yormaga kepak qilib beradigani xashakniki o'zida turibdi. Ha. Bunaqangi oshiq-moshiqli, orqasi крючок li. De setkasini almashtirish ham oson, крючок ko'tarib bir tarafga yonboshlatilaveradi. Balonlari bor. Materiallarimiz 100% yangi listlar, hech qanaqa konteyner, shunga o'xshash ishlab chiqarish, ishlab chiqqan materiallar emas, hammasi yangi, 100% yangi listlar. Uni qozonni o'zini ham listi ikkilik list bo'ladi. 1.8 yo 1.5 emas, ikkilik. Mana hozir xashak chiqarib ko'rsatamiz. Metroqqa turib. Chechangga urib yuborsa metroqqa. Toshlar ham bor shekilli xashakda ichida. Masalan, qarang turing qildi. Mana. Yurgut cho'pdan ham mayda qilib yubordi. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Mana telefon raqamlarimiz. Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar, telefonimiz 564 93 23. Mana xashak. Gurgut cho'pdan ham mayda qilib yubordi. Mana. Ozgina changidi. Mana ochilishlari mana bo'ladi mana. Bunday qilib ochilaveradi mana. Mana pichoqlarimiz. Ichida hech narsa qolgani yo'q. O'sha ichida parraga bor, o'zi tortib kirib ketaveradi. Mana.